Tinch okeani bo'yidagi bolalar maydonchasi. Ajoyib daraxtlar. Top-toza tabiat. Hozir kun qizigan payt, shuning uchun ko'plar tashqarida emas. Mana yovvoyi kurkalar kezib yurishibdi, maza qilib. Chunki odam yo'q. Hammasi. Lekin odamlardan ham xavfsirashmaydi. Ko'rib turibman, mana bemalol kelyapti oldimga. Va mana bunday daraxtlar o'sadigan joy ekan. O'zidan shuncha bola. Mana daraxtning asosiy qismi o'rtada. Juda ham mahkam. Mana atrofiga mana bu bir shoxi daraxtning yuzlab yil ketgan bu daraxtning mana shunday shaklga kirishi uchun mana mana bu endi yosh chiqayotgan shoxlar. Qo'shni daraxtga o'tamiz. Hozir mahalliy vaqt bilan Brisbane'da 2 eng qizigan payt. Fevral oyining oxirlaridamiz. Bu yerda yoz tugayapti. Kuz boshlanadi. Lekin daraxtlarning bargi u qadar to'kilmas ekan, ya'ni yashillik kuzda ham. Chunki tropik o'simliklar qachon bargini tushirib yangilayotganini bilish qiyin.